Assalomu alaykum. Bugun sizlarga Grand Mobilyada telefonni qanday olish va qayerdan olishni ko'rsataman. Agar siz ham endi boshlagan bo'lsangiz yoki telefonni olishni bilmasangiz, bu videoni oxirigacha ko'ring. Buning uchun biz inventorga kirib, bizneslar bo'limiga o'tamiz Gapasadan. Va xohlagan bitta magazinimizni tanlab, u yerga borib olamiz. Va mana magazinga ham kelib oldik. Endi ichiga kirib olamiz. Kirib olganimizdan so'ng xuddi shu yerga kirib olamiz va 7-da turibdi, telefon, planshet turibdi, sotib olishimiz va bo'ldi. Bizga planshetni berdi. Va mana sotib ham oldik. Endi inventorga kirib, planshetlar bo'limiga o'tamiz va mana ochildi. Bu yerdan xohlagan narsamizni qilib, telefonni nomerlarini yozib olib, SMSlar yozishimiz mumkin. Endi videomizni shu yerda tugatamiz. Keyingi videolar qanday bo'lsin, albatta yozib ketinglar.